Bolalar bilan bugun mazza qilib o'tiribsizlarmi? Men ham ishqilib bir nimalar qilib ishlarimni qilyapman. Ahamiyat bergan bo'lsanglar, mana shunaqa brendовый korobka dokumentli narsalar oxirgi mana shu 2024-yilda juda ham rivojlanib ketdi. Mana o'zimizda farzandlarimizdan tortib o'zimizgacha shunaqa brendовый narsalarni har xillarini, lyuks kopiyalarini, umuman originaldan farq qilmaydigan mana shunaqa variantdagilarini olib kiyishni yaxshi ko'ramiz. Olib kiyvamiz. Narxlari ham byudjetli. Lekin qizlar o'zingizlar zakaz qilib 2 baravar arzon narxlarda olib kelishni xohlasanglar yoki shu ish bilan shug'ullanishni xohlasanglar, sizlarga bitta profilni qoldiraman. Silkasini qizlar Asal hozir WeChat kurslariga zo'r skidka qilyaptilar. $100 kurs, atigi 245 ming so'm. Sizlarga real narsalar olib kelganlarni videosini qo'yaman.